Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi tomonidan Markaziy Osiyo mintaqasida barqaror rivojlanishni ta'minlash uchun mintaqaviy hamkorlik va iqtisodiy integratsiyani kuchaytirish to'g'risidagi rezolyutsiya qabul qilindi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining ushbu rezolyutsiyasini Markaziy Osiyoning Yevroosiyo qit'asidagi strategik ko'prik sifatidagi rolini qonuniy muhrlovchi yuksak e'tirof hamdir. Ushbu tarixiy hujjatning ijobiy samaralari hamda ahamiyati bugun ekspertlar, iqtisodchi olimlar tomonidan yuqori baholanmoqda. Bu rezolyutsiyani muhtaram prezidentimiz 2025-yil 23-sentyabrda o'sha Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasida o'zlarini ma'ruzalarida ana shu g'oyani ilgari surgan edilar. Demak, Markaziy Osiyo davlatlarini barqaror rivojlantirishda iqtisodiy hamkorlik va iqtisodiy integratsiya kuchaytirishga bag'ishlangan. 66 ta mamlakat ana shu tashabbusni o'rgandi va bir ovozdan bu rezolyutsiya qabul qilindi. Bu muhtaram prezidentimizni Markaziy Osiyo davlatlari ishidagi liderlik qobiliyatini yana bir bor o'zida namoyon qildi. Rezolyutsiyadagi eng asosiy kelib chiqadigan xulosa Markaziy Osiyo mintaqasidagi davlatlarini global iqtisodiyotga o'tishda ko'prik vazifasini o'tashga bag'ishlangan asosiy yo'nalishlar belgilab berilgan. Rezolyutsiya xalqaro tashkilotlar bilan bo'ladigan ijtimoiy-iqtisodiy aloqalarni mustahkamlashga xizmat qiladi. Rezolyutsiyada qo'yilgan maqsadlar amalga oshsa, Markaziy Osiyo davlatlari barqaror rivojlanishga erishadi. Ularning iqtisodiy hamkorligi yanada mustahkamlanadi. Biz olimlarning eng asosiy vazifamiz ana shu maqsadlarini aholining barcha qatlamlariga yetkazishdan iborat.